Jo'ra, matning zo'r ekan, gap yo'q. Jo'ra, matning berib tursa, bir haydab bering-da buni. O'zim qiziq, jo'ra. Matni berolmam, matni haydash uchun prava kerak, jo'ra. Jo'ra, berolma, qizg'onma, bir haydab bering, prava olarman yaxshi. Pravani olasan, keyin matni. Prava berib tur, haydab aylanib kelsam bo'ldi, ko'zim Hozir chakra bo'lib, matlarga prava so'rab tashladi. Nima qo'yish kerak? Prava kerak matni haydash uchun. Prava olaman men ham, jo'ra. Pravani ol, mashinam bor edi, mashinam haydayverasan. Bo'ldi, jo'ra. Buni biz специально yo'lga qo'ydik. Yanida brend avtomobil qo'yganlar. Surat qo'yamiz. Unda prava o'qsanmagan, jo'ra. Hozir gaplashsak qani? Gaplashsak, yur, gaplashib qo'ying, prava o'qsam bo'lmaydi. Keyin. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bekzod, Jo'ra? jo'ra, Jalil. omon salom, jalil. Tursana. Shu yerda ishlaymanmi? O'zi. Nima? Jo'ra, bular bir prava kerak, man prava o'qimasam, jo'ram mashina bor, matisi bor. Bermaydi, o'qish kerak. Bo'ladi, o'qitamiz. Unda u prava o'qisam, jo'ra, qanday hujjatlar kerak prava o'qishga? Prava o'qishga pasport kerak bo'ladi, medspravka to'lash kerak bo'ladi, doktordan o'tgan. Jo'ra, mana pasport. Ava To'lovlar qanday bo'ladi? to'lovlar boshlang'ich bo'limimizdan to'lanadi. Qolganini oyma-oy o'qish davomida to'lasa bo'ladi. Bo'lib Bo'ldi, qo'yib. jo'ra, mana qalasak karta bor, karta o'tasak bo'ladimi? Ava, kartada o'tasa ham bo'ladi. Bo'ldi, jo'ra, unda shu prava yapirman, prava o'qimasam bo'lmaydi. Ko'chada yurib qoldi, jo'ra. Bu bo'lsa yaxshi bo'ladi, bo'lsa. Xudo xohlasa bu siz ham o'qisangiz, Hava. sizga akatogalarni bonus hisobida bosib beramiz. Shu desak Xudo bo'ladi. xohlasa pravamizni mana shunday qilib beraman, Xudo xohlasa. Shu yerga brend avtomaktabida o'qisangiz, barcha kategoriyalarni Bo'ldi, unda o'qiyman pravada, unda qachondan desam bo'ladi? Ertadan sirlarga o'qisan, akademiyaga bosib berasiz. Xudo xohlasa. Kelishdik. Ertadan kelaman, Xudo xohlasa. Jo'ra, anaga ketdik. Xudo xohlasa, prava olaman.